Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, obunachilar. Bugun men sizlarga shahar yoki qishloq poliklinikalaridagi patronaj hamshiralarining vazifalari to'g'risida gapirib o'tmoqchiman. Patronaj hamshiralari bolalar poliklinikasi sharoitlarida bolalarga ko'rsatiladigan meditsina yordamini saviyasi uchastka meditsina hamshirasining yuksak professional mahoratiga ko'p darajada bog'liq. Meditsina hamshirasining ishi asosiy bo'limlarida quyidagilardan iboratdir. Profilaktik ish. Patronaj o'tkazuvchi meditsina hamshirasining profilaktik ishi mana bularni o'z ichiga oladi. Birinchisi, har bir homilador ayolni tug'ruqqacha 2 marta patronajdan o'tkazish. Birinchi marta homiladorlikni ancha ilk muddatlarida. Ikkinchisi, homilador ayolning atrofidagi mikromuhitni sog'lomlashtirish. Uchastka vrachi va yurist bilan hamkorlikda aktiv ta'sir ko'rsatishga olib borishdir. Uchinchisi, homilador ayollarni ruhiy ahvolidagi o'zgarishlarni aktiv tarzda olib borish. Buni uchastka pediatri bilan ayollar konsultatsiyasining akusher-ginekologiya vaqtida ma'lum qilib turish zarurdir. To'rtinchisi, meditsina nuqtai nazaridan zarur bo'lib qolganda, og'ir formadagi somatik patologiya bo'lganida, akusherlik anamneza mushkul bo'lganida, mazkur homiladorlik og'ir o'tganida, moddiy maishiy sharoitlar qoniqarsiz bo'lganida, mo'ljaldagi muddatda bola tug'ilganligi to'g'risida tug'ruqxonadagi xabar kelmay qolgan mahalda va boshqa hollarda tug'ruqdan oldin 3 marta patronaj o'tkazish. 5-chisi, homiladorlarni ayollar konsultatsiyasi, bolalar poliklinikasi, yosh onalar maktabiga va bolani sog'lom qilib tarbiyalash kabinetlariga, shuningdek, profilaktik qabul kunlari uchastka pediatr huzuriga kelib turishga jalb etishdir. 6-chisi, homiladorlar kartoteks kartasidir. Bilan ishlash bu kartalar orasida aholida hisobga olinadigan gruppani akusherlik anamneza, mushkul homiladorlik kasallarini yolg'iz ayollar va noqulay moddiy maishiy sharoitda yashab turganlar ajratib qo'yish zarurdir. Homiladorlar rejimi va ovqati noto'g'ri tug'ruqdan oldingi patronaj vaqtida ana shu xususiyatlarni hisobga olib turib maslahat berish zarur bo'ladi. 7-chisi, chaqaloqni tug'ruqdan chiqarayotgandan keyin dastlabki 2 kun davomida birinchi patronajni o'tkazish. Bu patronaj pediatr, vrach va birgalikda o'tkaziladi. 8-chisi, chaqaloqlik davrida bola ustidan olib boriladigan kuzatuv keyinchalik faqat uy sharoitida 7 kun bir marta zaruriyat bo'lganida bundan ko'ra bot-botroq o'tkazib turilishi lozim. 9-chisi, uyushmagan bolalarni uyda patronajdan o'tkazish quyida ko'rsatgan muddatlarda bajarish kerak. 1 oylikdan 5 oylikgacha bo'lgan bolalarni oyiga 2 marta, 5 oylikdan 1 yashargacha bo'lgan bolalarni oyiga 1 marta, 1 yashardan 2 yashargacha bo'lgan bolalarni 3 oyda 1 marta, 2 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarni 6 oyda 1 marta, 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni yiliga 1 marta patronajdan o'tkazib turish lozimdir. Profilaktik patronajlarni o'tkazish vaqtida oila hayotining moddiy maishiy, madaniy gigiyenik sharoitlarini undan da psixolog vaziyatni yaxshi o'rganib borish zarurdir. Rejim chiniqtirish usullari gimnastikaning har bir bola turmushdagi singdirib borish, shuningdek vrach tomonidan bolaga tavsiya etilgan ovqatlantirish usullarini nazorat qilib turish va aralash hamda sun'iy usulda boqishga barvaqt o'tkazilgan bolalar ovqat tarkibi qismlari va kaloriyalari mustaqil ravishda hisob olib borishdir. 10-chisi, hayotning bir yilligi yashab kelayotgan barcha bolalarning neuropatolog, ortoped tekshiruvlariga olib borish zarurdir. Aniqlab borish maqsadida siydikni tekshirib ko'rish, ustidan siydikni klinik analizi, qonning 2 karra klinik analizi ustidan nazorat qilib borish zarurdir. 11-chisi, raxitning oldini olish bo'yicha vrach buyurganlarini bajarishni ustidan nazorat olib borishdir. 12-chisi, dispanser hisobiga uyushdan uchastkaga yashab turgan 1 yashardan 7 yashargacha uyushmagan bolalarni zarur mutaxassislar tomonidan chuqur tekshirishlari ta'minlanadi. 13. Emlash hisobga olib boriladigan markaziy kartada
bo'lmasa ehtiyotga emlash ishlarini oy sari planlashtirib borish. Uchastka meditsina hamshirasi emlash uchun bolalarni poliklinikaga chaqirib turish ham zarurdir. Davo tadbirlari uchastka pediatri va bolalar poliklinikasidagi mutaxassislardan dispanser hisobida turadigan bolalar kartasi 30 hisob formasi bilan ishlashi zarurdir. Ikkinchisi, dispanser gruppasi bolalarni dispanser hisobiga olish planiga muvofiq vrach qabuliga chaqirishdir. Uchinchisi, xronik kasalliklari bor bolalar davolash sog'lomlashtirish bo'yicha vrach buyurgan tadbirlarni aniq amalga oshirishlari ustidan nazorat olib borish zarurdir. To'rtinchisi, o'tkir kasalliklar bilan og'rigan bolalarni vrach buyurgan muolajalar uyda bajarish zarurdir. Beshinchisi, somatik va infeksion kasalliklar bilan og'rib uy sharoitlarida davolanayotgan kasallik salomatligi ahvolini nazorat qilib borish zarurdir. Kasal bolalarni uyida yaxshi davolab borish uchun meditsina hamshirasi barcha zarur meditsina muolajalari texnikasini yaxshi egallab olgan bo'lishi kerak. Jamoatchilik bilan ishlash, aholi bilan olib borilayotgan sanitariya ma'rifi ishning to'g'ri tashkil etilgan va ma'lum bir maqsadda qaratilgan bo'lishi bolalarda uchraydigan kasalliklar profilaktikasi va davosi samaradorligini ancha oshiradi. Aholini sanitariya gigiyena jihatdan tadbirlash va jamoatchilik bilan ishlashda meditsina hamshirasi quyidagilarni bajarishi kerak. Birinchisi, uchastkada sog'lom bolalarni patronaj qilish vaqtida kasal bolalarni ko'rgani borganda infeksiya o'chog'ida ishlash mahalida suhbatlar o'tkazib turish. Ikkinchisi, sanitariya varaqalari chiqarishda ishtirok etish. Uchinchisi, turar joylardan foydalanish idoralariga salomatlik burchaklari yoki xonalarga tashkil etilishi va ularning ichiga rahbarlik qilib borishdir. To'rtinchisi, uchastkada sanitariya aktivini tayyorlash yuzasidan ish olib borishdir. Beshinchisi, jamoatchilik yordami bilan meditsina hamshirasi quyidagi chora-tadbirlarni amalga oshirishi mumkindir. Uchastkada sayr guruhlari ishini tashkil etish, tozalik reydlarini o'tkazib turish, uchastkada bolalarni yiliga 2 mahal ro'yxatga olib turish zarurdir. Kasal bolaga parvarish yo'llari, o'rgatiladigan to'garaklarni aholi tayyorlab borish, vrach bilan 1 yilda 1 marta aholi bilan uchrashuv o'tkazishdir. Shunda ekan, hurmatli yurtdoshlar, farzandlarimizni ko'z qorachig'imizday asrab avaylaylik. Hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlarimiz, videolarimiz, maslahatlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Sizni qanday kasalliklar qiynayotgan yoki qanday kasalliklarga qiziqishingiz to'g'risida kommentariyamga yozib o'tsalaring, qo'limdan kelgancha sizlarga yordam beraman degan umiddaman. E'tiborlaring uchun rahmat hammaga.